bismillahi rohmanir rohiym abbosiylar xhalifaligi hodisalari mavzusida darsimiz davom etyapti bugun yigirma uchinchi dekabr ikki ming yigirmanchi yil abbosiylar xalifalaridan sakkizinchisi al mutasim muhammad ibn harun roshid siyratiga yetib kelgan ekanmiz bu kishi ham harun rashidni o'g'li muhammad ismi tahallusi mo'tasim deyiladi mo'tasim ihtisomdan olingan itisom mahkam ushlash degani masalan atasimu bi hablillahi deb kelgan qur'onda ollohni arqonini mahkam ushlanglar degan itisom dinni mahkam ushlovchi mo'tasim shu degani ya'ni bu kishi hijriy ikki yuz o'n sakkizinchi yildan hijriy ikki yuz yigirma yettinchi yilga qadar xalifa bo'ldilar demak to'qqiz yil o'n yilga yaqin vaqt xalifa bo'ldi imom zahabiy bu kishi haqida aytadilar mutasim eng buyuk xalifalardan aslida faqat shu qur'on mahluq deysan deb ulamolarni qiyinchilik khin, qiynoqqa olganligini agar qaralmasa shundan boshqa ishlari ya'ni shu mutazililik aqidasidan boshqa ishlarida juda buyuk xalifa bo'lgan bu ha to'g'ri endi buyuk deganda umar ibn abdulaziz yoki xorun roshid otasi unga o'xshagan uh, darajada emas nimasi jihatdan buyuk masalan kofirlarga zardasi bo'lgan ko'pchiligimiz eshitganmiz tarixda bir ayol rumliklarga asir tushib qoladi uni o'tamiz hali yana shunda o'sha asir, asir, asir ayolni oldidan bir kelgan odam mo'tasimni oldiga xalifani oldiga kelib bo'lgan voqealarni kofirlarni yurtida gapirib yurayotganda shu ayolni nolasini gapirib beradi asirlarni ichida bitta ayol ham bor edi uni romliklar ushlab zo'rlamoqchi bo'lganda va motasima ah, deb qichqirdi haligi ayol deydi ey motasim qayerdasan nimaga qutqarmayapsan bizni deb qichqirdi deydi shunda shu şu gapini eshitib labbayka ya uxta deb mana men labbay deyman senga ey singil deb shunday rumga lashkar tortib boradi bitta ayol uchun rumni adabini berib keladi to'g'ri aqida jihatdan mo'taziiyligi bor edi shiyaligi bir ozroq bor edi ulamolarga ozor bergan ahli sunna ulamolariga o'tamiz hozir imom ahmadlarga mamunga o'xshab lekin endi mana kofirlarga bir zarda qilish jihatidan qattiq jihod qilgan xalifalardan shu jumladan bobakul xurramiy degan odam buni o'tdik o'tgan darslarda bir zardusht odam edi u o'shanga jang qilib o'shani oxiri tormor qiladi mutasimdan avval akasi ma'mun ham asli urushib kelgandi undan avval boshqalari ham urushgan u bobokiylarga qarshi xurramiylarga qarshi oxiri mutasim mag'lub qiladi uni bobokni ya'ni shunga o'xshagan fazilatlari ko'p shuning uchun ham imom zahabiy aytganlar qanday ham buyuk xalifa shu agar degan joyi bor faqat endi u agar degan joyi hammada bo'ladi shu <günemedi> nima nimaekan motasimda agar degan joyi agar shu imom ahmad shunga o'xshagan şey ulamolarga ge, teginmagan deydi haqiqatdan ham zo'r xalifa edi ammo endi baribir o'z zamonasidagi ulamolar ko'p yomonlagan bu xalifani bizga osonda hozir haligi fitna tugagandan keyin kelib zo'r xalifa bo'lgan deb gapirish boshida kaltak singan odamga qiyin shuning uchun ham ulamolar muhaddislar xususan ko'p yomonlagan kimdir tarixda bu motasimni yomonlanganligini o'qishi mumkinda ajablanishi mumkin sizlar yaxshi dedinglar ko'p yomonlagan ekanku ulamolar deb hattoki motasim o'lganda muhaddis ulamolar unga janoza o'qishdan bosh tortishgan u kofir deb emas ta'zir bobidan unga ta'zir bobidan ya'ni ulamolar bunaqangi odamlarga bir janoza o'qimaslik kerak deyishgan va bir muhaddis janoza o'qigan abid ashuniz shuniziy degan bir muhaddis mo'tasimga o'lganda janoza o'qiganda qolgan muhaddislar uni yomonlagan nimang janoza o'qiding bu odamga degan zolim podshoh edi degan shunda u aytganki muhaddis abid ashuniziy sizlar avval mendan so'ranglar men nima deb janoza o'qidim unga keyin ke, meni malomat qilinglar degan nima deb janoza o'qiding deyishsa aytganki men janozamda duo qildim allohim mana bu bandang shu mo'tasim ya'ni qabr azobini inkor qilar edi mo'tazillik bo'lganda u mo'tasim mutazililar qabr azobini inkor qiladi ollohim endi inkor qilgan shu qabr azobidan bir totkizgin unga deb janoza o'qidim men degan ollohim bu odam shu bandang mo'tasim payg'ambaring qiyomatda shafoat qilishini inkor qilar edi chunki mo'tazililar shafoatni ham inkor qiladi ollohim shu inkor qilgan shafoatidan mahrum qilgin shu bandangni deb duo qildim degan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam shafoatidan qiyomatda va ollohim bu bandang mo'tasim oxirat diyorida seni ko'rishni ham inkor qilardi mo'tazililar ollohni ko'rishni ham inkor qiladi ollohim o'zingni yuzingdan karamlik yuzingdan uni endi hijobla ya'ni unga endi o'zingni yuzingni ko'rishlikni mahrum qil shu inkor qilgani uchun deb duo qildim degan keyin muhaddislar bu kishiga qarab ha to'g'ri qilibsiz unda ana shunaqa o'qish kerak janoza o'qisa ham bu odamga deb ma'qullashgan ikasir rhulloh keltirganlar buni shuni bir xulosa qilib ka bir foyda olib aytadilarkia amya bir qoida kimiki bir karomatni inkor qilsa unga erisha olmaydi ekan juda kerakli gap bu kapırsa, ya'ni kimiki bir fazilatni inkor qilsa e bo'lmaydi unday degan narsani gapirsa o'sha fazilatga olloh uni erishtirmaydi mana mo'taziliylar ollohni ko'rishni inkor qildi va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni in shafoatlarini inkor qildimi bo'ldi ularga yetmaydi endi bu ne'matlar karomatlar shundan olib aytamiz biz kim bir karomatni inkor qilsa unga yetolmaydi degandek bizdagi saroy mullalarni qarang haq bilan botilni yoki endi haq bilan botil demaylik ya'ni rojih bilan marjuhni rojih bilan marjuhni ajrata oladigan darajada sen mushtahid bo'lishing kerak hamma mazhablardan olishing uchun deb olgani uchun uş o'zi o'shanga erisha olmaydi hech qachon yanada tushunarliroq qilib aytsak mushtahidlik eshigini yopib qo'yishgani uchun hech qachon mushtahidlikka erisha olmaydi qarasangiz saroy mulla zoti mushtahidlikdan mahrum yoki o'sha mutaasiflar ham faqat saroy mulla emas yo'q bu bo'ldi to'rtta mazhab chiqdi boshqa mazhab chiqmaydi degan odamlar inkor qildimi mushtahid bo'lish yoki hech bo'lmaganda tarjih qila olish qobiliyatini inkor qilgani uchun mahrum o'sha ne'matdan bu bir qoida foyda uchun aytdik buni xullas shunday qilib mana mu'tasimni shunday bir yaxshiliklari yani, ham bor edi shu darajada yomonlagan janozo o'qimaslik kerak degan ulamolar ham bo'lgan unga endi tarjimai holiga kirishamiz muhammad al mutasim harun rashidni o'g'li dedik bag'dodda tug'ilgan hijriy bir yuz yetmish to'qqizinchi yilda shabon oyining o'ninchisida harun rashidni oltita bolasi bor edi bu ham shu bir bolasi mu'tasim ham oltita bolasini hammasini muhammad deb nomlagan ya'ni oltitadan ko'p ham bo'lgan aslida bolalar lekin oltita bolasi muhammad bo'lgan ekan muhammad ismini oltita bolasiga qo'ygan bu rasululloh sollollohu alayhi vasallamni yaxshi ko'rgnigidanda endi roshid rohid muhammad bir muhammad ikki yani, muhammad uch yoki bo'lmasa mana muhammad amin yoki yani, muhammad al mu'tasim degan oxiridagi qo'shimchalar bilan ajralib turadi bir biridan muhammadlar va mo'tasimni kunyasi abu ishoq edi mo'tasim o'rta bo'ylik rangi oppoq qizg'imtir odam edi ko'zlari chiroyli odam endi bu qizg'imtir arablarga xos hislat emas aslida rang mo'tasimni onasi e, umvalat bo'lgan ya'ni umvalat churi sug'd mintaqasidan olib kelingan cho'ri bo'lgan motasimni onasi xorn roshidni cho'rilaridan ya'ni sug'd mintaqasini bilamiz o'zimizda samarqand bilan tojikiston chegaradosh mintaqalari o'sha sug'd mintaqalari deyiladi qadimda o'sha sug'd hukmronligi bo'lgan yurlarda o'sha yerdan joriya qilib olib kelingan qiz bo'lgan u motasimni onasi turk bo'lgan xullas ya'ni shu uchun ham hozir o'tamiz mo'tasim ko'p turklarni o'ziga askar qilib yig'gan oxiri o'zini boshiga yetadi ular shu turklar ya'ni aynan shu motasimemaabo mo'tasim yozishda juda zaif edi ya'ni o'qish yozishda zaif odam bo'lgan u umumiylikka yaqin darajada o'qish yozishni bilmasdi sababi u ko'pincha urushqoqlikka qiziqqan mana yani, inson o'zi farzandlaridan biladi yoki maktabda o'qiyotgan o'quvchilardan ham bilasiz urushqoq tepishqoq bolalar odatda o'quvchi bo'lmaydi urushmagan tepishmagan bolalar odatda o'quvchi bo'ladi mana bu ham mo'tasim ham shunaqangi bir urushqoq odam bo'lgan yoshligidan shuning uchun ham o'qishga unaqangi qiziqmagan harun roshid bu mo'tasim o'g'liga maktabga birga borib kelishligi uchun bitta hamroh g'ulom qo'shib qo'yar ekan xizmatkor ya'ni birga borib kelishar ekan maktabga keyin bir kun o'sha g'ulom o'lib qolgan mo'tasimni sherigi xarin rashid o'g'liga taziya bildirib ey bolam qara endi seni yordamching g'uloming o'lib qoldi endi bir o'zing borib kelasan maktabga degandek qilib shunga taziya bildirganda ha yaxshi bo'ldida shu maktab balosidan qutuldi degan ekan harun rashid shunda ajablanib ey bolam sen maktabni shu darajada bir balo deb bilasanmi unga borishdan qutuldi o'lib deyapsan shu darajada yomon ko'rasanmi maktabni degan ha men ana shunday yomon ko'raman maktabni degan keyin horun horih unda o'qima sen degan borma maktabga unaqa qilib majburlab o'qigan bilan odam bo'lmaydida baribir ya'ni borma maktabga deganda shu bilan keyin bu o'qish yozishda zaif bo'lib qolgan lekin quvvatlik jasad jihatidan shijoatlik himmatlik odam edi janglarda katta himmati bor <laughs> edi xususan o'zi jang qilgan jihodlarga chiqib va qalblarda katta haybati bor edi uni onasi morida degan ayol edi umuvalat ya'ni chuvriedi churilaridan kufada e, yashagan ayollardan va uni onasi sug'didi ya'ni onasini onasi sug'd bo'lgan bu e, ya'ni mu'tasimni o'zini onasi kufalik lekin onasini onasi sug'd mintaqasidan ya'ni o'sha tojikiston mintaqasidan olib kelingan joriyalardan bo'lgan Mu'tasim hijriy 218 yuz yilning rajab oyida 12 ikkinchisida xalifalik taxtiga o'tirdi akasi Ma'munning vafotidan keyin va xalifa ma'mun o'zidan keyin mana shu ukasi Mu'tasimga xilofatni vasiyat qilib ketgandi ma'mun o'zini o'g'li abbosni ham o'sha yerda hozir qilgan toki meni dadam xalifa edi dadamdan keyin men bo'lishim kerak deb o'g'li abbos janjal qilmasin amakisi mo'tasim bilan shuning uchun e, ma'mun nima qilgan o'zini o'g'li abbosni ham hozir qilib undan ahd paymo olib ana yani shu amaking mo'tasimga itoat qilasan deb uni ahd qilib ketgandi shunga qaramay ba'zi amirlar o'zini bir nufuzini kuchaytirishni istagan amirlar ana yani shu ma'munni o'g'li abbosni gijgijlagan otang xalifalikni senga qoldirish kerak edi senga qoldirmasdan ukasi mo'tasim amakingga qoldirib ketdi sen bo'l amakingga qarshi chiq mana biz senga yordam beramiz deb abbosni gijgijlashgan gıc ya'ni shunda abbos odamlar oldiga chiqib aytgan ey odamlar bu qanaqangi ko'r ko'rona muhabbat degan ya'ni shu darajada meni yaxshi ko'rsanglar meni sizlar xoinlikka undaysizlarmi degan otam vasiyat qilib ketdi amakimga mo'tasimga xalifalikni men va'da berdim otamga nimaga meni, meni gijgijlayapsizlar deb aqlli bo'lgan yani, ekanda odamlarni gijgijlashligiga ishonmasdan chiqib odamlarga baroat e'lon qilgan men xalifa bo'lishlikdan bosh tortaman men ham amakim mu'tasimga bayat berdim sizlar ham meni yaxshi ko'rsanglar amakim mo'tasimga bayat beringlar degan lekin oradan bir muddat o'tgandan keyin shu abbos o'zi gijgijlagan o'zi harakat qilgan deyiladi yoki ba, ba, atrofidagi ba'zilar uni qo'ymagan baribir mo'tasimga qarshi chiqqan oxir mo'tasim ushlab o'ldiradi uni ana shu abbosni yani akasi ma'munni o'g'lini o'ldirgan bunga o'sha turklarni aybdor deb biladi ko'pchilik turklar qilgan uni yani xalifa oilasini birin ketin bir biri bilan urushtirib yo'qotish uchun biz tomondan kelgan turklar amakiga jiyanni o'ldirtirgan gijgijlab ya'ni jiyaning abbos senga qarshi suiqasd uyushtiryapti taxtn olib qo'ymoqchi deb gijgijlasib o'ldirtirgan deyilgan hozir keladi bir shaxsiyat bo'lgan mo'tasimni hayotida afshin degan turk bu samarqand farg'onadan olib kelingan bo'lgan bular hammasi turklar o'n minglagan turklarni ana shu qullarni samarqanddan buxorodan ana shu bizni o'lkalar farg'ona o'sha yillardan olib kelib halifa mo'tasim ularni o'qitib tarbiyalab o'zini tansoqchilari qilib olgan katta katta voliyliklarni berib tashlagan ularga keyin ular sekin sekin abbosiylarni o'zini tagiga suv qo'ygan hop Muhtasimne... katta amallari bor edi deyapti mana hop yana yuqorida bir qator qolib ketibdi mo'tasim shundan keyin bayat olgandan keyin torsusdan bag'dodga qaytdi torsus turkiyada ya'ni rum bilan janglarda yurgan bo'lganda keyin bag'dodga qaytdi bag'dod poytaxt torsusda akasi mamunni ko'mdi o'sha yerda ma'mun ham rum bilan jangda yurgandi jangga ketayotgandi to'g'rirog'i lekin yo'lda vafot etgan o'sha torsus shahriga turkiyani ko'milib keyin mana motasim bag'dodga qaytdi mutasimni katta katta amallari bor shu jumladan bobakul xurramiyga urush qilib uni yo'q qilganligi bu e, kommunist odam bu babakul xurramiy degan zardoshtiylik aqidasidagi odam edi de, avval darslarda ham gapirdik yigirma yilga yaqin urushgan ui xalifalar bu bilan ko'p mintaqalar xususan biz tomondagi o'lkalar islomni haqiqatini tushunmaganlar bu odamga ergashib ketib qolgan uni aqidasi babakul xurramiy xurramiylik aqidasi deydi uni aytdik hamma narsa ularga ishtaha işte qilgan narsasi halol onasi bilan ham yotib ketavergan ular harom narsa yo'q odamlarni ularga o'sha hurramiylarga jalb qilgan narsa ular teng huquqlilik davosi bilan chiqqan xuddiki hozirgi demokratiya qanday de, odamlarni o'ziga jalb qilyapti ya'ni hamma qonunlardan bir xil foydalanishga haqqi bor degan narsa hurramiylik aqidasida ham mana shu narsa bor hamma teng huquq bo'lishi kerak degan boy ham kambag'al ham ana yani, shu narsa ko'p odamlarni ularga ergashishligiga undagan kambag'allar xususan dunyoda o'rin topolmay yurganlar xohlaydida ular ham boylarga o'xshab yashashlikni va shunday qilib mo'tasim bobokul xurramiyni qatl qilishga muvaffaq bo'ldi unda o'sha yuqoridagi turklar yordam bergan mo'tasimga xususan afshin degan o'sha sarkardasi katta sarkarda bo'lgan bu, bu. a yani, shu bobokul xurramiyni ushlab tirikligicha asir qilib olib kelib mo'tasimga tutqizgan shundan keyin mo'tasim buni bu ishiga mukofotlab turk sarkardasi afshinni ikki million dirham unga mukofot puli bergan chunki yigirma yillik dushman bu bobakul xurramiy ma'mun o'lib ketdi uni yo'q qilolmay mo'tasim endi ana shu afshin degan turk sarkardasi orqali uni yo'qotganda afshinni ikki million dirham berib unga ozarbayjon armaniston o'lkalarini voliyligini topshirib yuborgan chunki o'sha bobakul xurramiy ozarbayjon o'lkalarida chiqqanda o'sha yerda uni yo'q qilgani uchun afshinga mana shu katta katta mintaqalarni topshirib yuborgan motasim mo'tasem turk askarlarini ishlatdi va ularni juda ko'paytirib yubordi davlatni ichida hatto bog'dodda ularni ozori ziyoda bo'lib ketdi aytyapmizku mana samarqand buxorodan o'sha vaqtlarda turk deganda o'sha yerlar nazarda mana yani, hozirgi turkiya u vaqtlarda rum yeri edi yani, samarqand farg'ona buxorodan o'n minglagan turk askarlar olib kelib bog'dodda hammayoq turk askar bo'lib ketdi bog'dod ahli arablar bezora chiqib ketgan bundan ko'cha kuyda hamma yoqda turklar ana hozir ham qarasangiz turkiya shunga o'xshagan siyosatni qo'llayapti ikki million suriyalikni olib borgan turkiyaga qarang qochqinlar ya'ni boshqa millatlar ham qancha millatlar bor oxiri turk xalqini o'zi bezor bo'lib ketyapti suriyaliklardan qarasangiz ko'cha kuyda biz arabistonda yuribmizmi deyapti turklar qarab hamma yoqda arabcha gaplashib yuribdi odamlar arabcha e'lonlar bu davlatni sekin sekinlik bilan ana shunaqa qilib egallaniladida aslida bir millat uni yemirib yuboradi davlatni o'zini haqiqiy millatini e, mana bu yerda ham shunday bo'lishligidan bag'dod ahli qo'rqib ketgan bu turishda e, turklar bag'dodni egallab oladiku degan keyin xalifa ularga katta katta vakolatlar berib tashlagan ular askar bo'lgandan keyin otni choptirib hamma yoqda hozirgi zamonda xuddiki masalan aytsak askarlar qanaqa yuradi ko'cha ko'yda hligi tanklarni yoki shunga o'xshagan moshinalarni minib hech kimni odam demay katakon bo'lib ketadiku ki askarlar ana shunaqangi nufuz berib beriorgan turklarga shunday qilib odamlarni turklardan bezori chiqib ketdi odamlar bundan shikoyat qilgan mo'tasimga aytishgan yo bularingni yo'qot yo biz seni yo'qotamiz deyishgan keyin halifa mo'tasim majbur bo'ldi samurro shahri qurdi shu askar turk askarlari uchun bitta shahar qurdi hozirgacha bor samurro shahri iroqda o'sha yerda mutasim qurgan qotul degan mintaqasida askar shahar qurdi u yerlarda mo'tasimni otasi xorin roshid ahyonan borib dam olib turardi u yerda ya'ni bir oromgohi bo'lganda xalifani o'sha yerdan shahar qurdi endi bog'dodni shimoliy qismida 100 kilometrcha yaqin keyin o'zi ham o'sha yerga ko'chib o'tdi mo'tasim hijriy 220 yilda Xo'p, savol tug'iladi mo'tasim turk askarlarini bunday qilib ko'paytirib yuborishlikka uni nima undadi bu abbos ibn, yani, ibn ma'mun jiyani bilan bo'lgan hodisalar undadi ya'ni abbos ibn ma'mun aslida jiyani o'sha mo'tasimn yuqorida aytdik, Ma'munning o'g'li va xalifalikni aslida mo'tasimga topshirdi ham u odam lekin keyinchalik baribir tamaa qilgan tamakirlar gijgiji bilan tamaa qilgan keyin arablar hammasi tabiiyki narigi tomonga qo'shilib ketgan abbos tomonga shunda bu mo'tasimni askari qolmagan ko'p majbur bo'lgan turk askarlarini o'ziga jalb qilishlikka vaqtlar o'tib o'sha abbos ibn mamun amakisiga bay'atni berib yuborganligiga nadomat qildi chunki bir qancha amir qo'mondonlar sarkardalar davlatdagi masalan ichki ishlar vaziri deydi bosh vazirlar armiya vazirlari ana shunaqa vazirlar uni malomat qilgan abbos ibn mamunni e sen qanaqa odamsan otang xalifalikda shunday senga bersa bo'lardi sen berib yubording amakingga mo'tasimga deb malomat qilishgan va ba'zilari uni xalifaga qarshi chiqishlikka g'ijg'ijlashdi va amakini o'ldir deyishgan hattoki va xususan amuriya mintaqasiga ikkalalari yo'lga ketayotgan joyda eng qulay fursat shu degan xalifa hozir bog'doddan yiroq himoyachilari kam amuriyaga jangga ketilyapti yo'lda o'ldirior shunday biz askarlar mana armiya boshimizmiz inqilob uyushtirishyapti xullas amaksiga qarshi armiya bizni qo'limizda shunday senga bayat beramiz hammasi tinchgina xamirdan qil sug'urgandek osonlik bilan bitadi degan ammo bag'dodga qaytib qo'ysa agar mo'tasim u yerda muammo kattarib ketardi amuriya qayerda amuriya turkiyada anqaraga yaqin joy rum bilan jangga ketayotgan bo'lgan mo'tasim ya'ni rumga jang qilishlik uchun o'sha yonida jiyani abbos ibni mamun ham bor edi shunda mana sarkardalar uni gijgijladi lekin mu'tasimni bu, ham istig'boroti mutasim. bo'lgan bu abbosni hamma qilgan ishlarini kuzatib yurgan u mutasim bilganda baribir bir kun tama qiladi bu xalifalikka deb chunki dadasi xalifa bo'lgan mamun avvalda abbos rad qildi bu narsani toki musulmonlarni g'azotdan mahrum qilmaylik degan ya'ni hozir oldimizda kofir bor rum bilan jangga ketyapmiz endi bir birimizni o'ldiramizmi deganda subhanalloh shunda ham bilasiz qarang baribir musulmonlarda iymon bo'lgan o'sha bir birini o'ldirgan taqdirda ham shuning uchun ham olloh nusrat berganda o'shalarga baribir mana aql ishlab ketgan turib turib oldimizda kofir bor jihodga ketyapmiz shuni e, tashlab endi bir birimizni o'ldiramizmi musulmonlarni mashg'ul qilib degan shunday qilib amuriyaga jangga borilgan jang tugagan musulmonlar foydasiga hal bo'lgan rumni adabini berishgan o'tamiz berishgano'o'ttiz mingta rumlikni o'ldirishgan borib shu anqaraga yaqin hududlarda o'ttiz mingtasini asir olishgan kofirlarni ana shunday katta g'alabalar bilan qaytilayotgan joyda endi jang tugadi deb gijgijlagan odamlar qo'ymaganda qarang o'z xoliga abbosni ya'ni o'sha ma'munni o'g'lini ha jangni bahona qilgunding avval endi jang tugadiku bo'ldi mana endi inqilob qil amakingga degan Uh, yo'llarda mana hech kim yo'q joyda bir o'ldirib o'ldiriubor yonida yurgan endi amaki jiyan ikkalasi birga yuradi hech kim bilmay qoladi o'ldirib o'ldirio degan mutasim buni sezgan aytyapmiz uni ham o'ziga yarasha istig'boroti ma'lumot to'dalash bir bo'linmalari bo'lgan uh, bu askarlarni unaqa qilayotgan inqilobi maxfiy qolmaydi unga ham keyin ko'zi o'ynanishidan bu jiyanini bir nimani boshlayapti deb o'ylaganda va shu zahoti jiyani abbosni qo'lga olgan o'g'rini qaroqchi urdi deydiyu shunday bo'ldi mana unga kishan solib qamoqqa tashladi jiyanini inqilob uyushtirmoqchi bo'lding menga deganda endi va bu mavzu ustida tahqiq olib bordi ya'ni tergov qilgan jiyanini kimlar ishtirok etgan sen bilan seni kim gijgijlayapti degan hamma daqiq tafsilotigacha bilib oldi masalani undan keyin qarasa davlatdagi armiya hammasi unga qarshi ekan mutasimga abbos tarafdori bo'lib qolgan mo'tasiv nomiga xalifa armiya u tomonda emas demak ana shu hozir endi masalaga yetib keldik biz mo'tasivni majbur qilgan narsa bu arablar odam bo'lmaydi ekan bular yani bir birini go'shtini yeb degan o'zimizni urg'aymoq bo'lsa ham shu yangi islomga kirgan turklardan askar olib kelaman degan yani bizni de yani o'lkalardagi ana shu buxoro samarqanddan askar keyin chunki o'zini askarlari o'zini unga inqilob qilish paytida yurgan ekanda mana keyin jiyanni esa qamoqqa tiqdida o'ldirtirgan uni yuqoridagi o'sha so, turk askari afshin orqali o'ldirtirgan afshin unga issiq kunda chanqitadigan ovqat bergan deyiladi qiynab o'ldirgan o'ldirgan yani abbosga yani, endi qanaqangi ichi kuyadi odamni issiq kun o'zi uni ustiga chanqitadigan bir achchiq ovqat yedirgan keyin suv bermagan suvsizlikdan o'lgan deyiladi yani, shu so, abbos ibn mamun bu ham bekorga emas ma'mun nima ishlar qildi mana ulamolarga qancha ozor berdi bu yerda qolmaydi hech qachon va unutilib ketilinmaydiolloh unutmaydi ulamolarga ozor bergan odamlarni qarasangiz o'ziga uradi yo bolasiga uradi unga tarix guvoh mana ma'munni bolasiga urgan bolasi shunday juvranama bo'lib ketdi o'sha abbosiylarni qo'lida juvanama bo'ldi yana begonalarni qo'lida emas hozir biz o'zimizni tariximiz ham bunga bitta guvoh ulamolarga ulamolarga azob berib o'lib ketgan tog'utlarni mana bolalariga urgan qarang qamoqda yotibdi bolalar musulmonlar qamamadi uni o'zlari qamadi o'sha hukumatlar qamadi hech begona odam qilgani yo'q odamzod qiziq ekanda shundan keyin ham ko'zi ochilmaydi shunday qilib mana ma'munni o'g'li abbos qatl bo'lib ketdi va o'sha qoziyada ya'ni ana shu inqilobda kim ishtirok etgan bo'lsa hammasini o'ldirgan qo'mondonmi sarkardami oddiy askarmi mo'tasim hammasini o'ldirdi shularni va ana shundan keyin ma'mun turk askarlarini ko'paytirishni boshlagan begonadan olib kelmasak bo'lmaydi ekan deganda o'zimiznikilar bir birimizni go'shtimizni yeb askarlar vafo qilmayapti chunki ko'p amirlarda unga haligi xavotir paydo bo'ldi yani, amirlarga nisbatan ishonch yo'qoldi ularga ishonmay qo'ydi shuning uchun ham keyin turk askarlarini yig'ib keldi turk askarlarida ular yangi islomga kirgan odamlar ularda haligi shijoat bor keyin ular hali buzilmagan zodagonlik hayot bilan taxt talashish degan narsani ham bilmagan lekin vaqtincha bu ham keyinchalik mutasimni o'zini hayotini oxiriga borib o'sha turk askarlari ham unga inqilob qilishni boshlaydi odamzod masalani masalanig unga kelayotgan baloni qayerdan kelayotganini bilmasa ana shunaqa u balodan chiqib bu baloga gibdor bo'laverar ekan hozir qarang mo'tasimga inqilob bo'lyapti to'g'rimi o'zini abbosiy sarkardalari tomonidan jiyani tomonidan u o'ylayaptiki bu arablar shunaqa demak turklardan yig'sam askarlarimni bunaqa qilishmaydi deyaptida muammoga noto'g'ri tashxis qo'yyapti qarang senga inqilob bo'lishligi olloh senga shunaqangi odamlarni itoatsiz qilib qo'yishligi arab yoki ajamligidan emas odamlarni sen seni qo'l ostingdagi seni gunohingdan an shuni yaxshi tushunish kerak uni siz arabligidan ajamligidan izlamang muammoni yechimini uni almashtirsam yaxshi bo'lib deb ulamolar aytishadiku masalan ibn fuza ib kelgan men bir ollohga osilik qilib qo'yamanda buni tasdig'ini xotinimda e, va keyin minib yurgan ulovimda va hattoki uyimdagi sichqonda xulqida uni ta'sirini ko'raman degan itoat qilmay qo'yadi xotini minib yurgan ulovi hatto uydagi sichqoni tasavvur qilyapsizmi sichqon ya'ni keraksiz joylarni kovlab hamma narsani yeb buzib ana shunaqa o'tiradi hasharot ya'ni kerak bo'lsa ko'ryapsizmi qarang ulamolar o'ziga kelayotgan muammoga qanaqangi tashxis qo'ygan muammo inson gunohini isloh qilishligida ko'p odamlar mana shunaqa paytda nima qiladi masalan xotinidan muammo kelaversa shu xotinni almashtirish kerak deb o'ylaydi almashtiradi al yana shunaqa al muammo kelaveradi xotindan ulovidan muammo kelaversa shu ulovni almashtirishim kerak deb o'ylaydi almashtiradi boshqa ulovdan ham yana shunaqa muammo kelaveradi uyni almashtirish kerak deb o'ylaydi almashtiradi uydan ham shunaqangi muammo chiqaveradi sichqon kovlagan boshqa bo'lgan nima qilish kerak shunig uchun ham muammoga to'g'ri tashxis qo'yish kerak hamma muammoni no, boshi kalamani uchi gunoh <laughs> nimaki kelsa gunohdan keladi hozir aytmoqchimanki mo'tasem mana shuni tushunmagan unga jiyani inqilob qilmoqchi bo'layotgani boshqalar inqilob qilmoqchi bo'lgani u arabligi boshqaligidan emas uni gunohlaridan mo'tasim ham chunki qancha ulamolarga ozor bergan o'tamiz hozir imom ahmadni darralatgan hushdan ketguncha o'lib qolgandek bo'lgan imom ahmad boshqa qancha ulamolar o'ldirgan haqiqatdan darralab kaltak takdab o'lib ketgan ulamolar bor bu narsalar bekor qolmaydi hech qachon gunohni isloh qilishni o'rniga e, arabemas ekan arab bo'lmas ekan deb turk askar olib kelgan olloh turk askari bilan ham kelganda mo'tasimga ha, mana shunaqangi jazolarini bergan ana shu ishongan hattoki sevgan deyilgan mana afshin degan turk sarkardasi bo'lgan afshin degan sevgan deyilgan shu darajada yaxshi ko'rgan ana shu askari unga inqilob qilmoqchi bo'lgan mo'tasimga ko'ryapsizmi gunohni to'g'irlamas boshqa narsalarni o'zgartirishlikni foydasi de, yo'q baribir olloh jazongizni beraveradi boshqa narsa bilan keyinchalik mana ana shu afshin degan qo'mondon haligi bobakul xurramiyni o'ldirib berdi mo'tasimga mo'tasim juda yaxshi ko'rib qolgan keyin rumda katta xizmat ko'rsatgan yuqoridagi amuriya jangida ana shu afshin degan sarkardasi turk sakarda katta mintaqalarni berib berodi unga keyin oxiri mo'tasim o'sha qo'mondonni afshinga ham g'azab qildi uni ham tafsilotini hali o'tamiz uni ham yomon ko'rib qoldi ya'ni sababi unga xabar yetdiki shu afshin qo'mondoni turk qo'mondoni bu moziyor degan boshqa bitta turk qo'mondonni xalifaga qarshi gi gijgijlabtikan -gi ya'ni ikkita turk sarkardasi bular xalifaga qarshi inqilob qilmoqchi bo'lgan moziyor bittasi bittasi o'sha afshin aslida afshin ism emas deyilgan yani. afshin mana shu sug'd mintaqalarini va bizni o'lkalardagi e, biz samarqand mintaqalarida hukmron bo'lgan odamlarda shunaqangi afshin laqabi bilan laqablangan yani deyiladi yani, muhimi o'sha yerdan kelgan edi bu odam shuningdek yana manikjur degan bir turk endi ismlarni ehtimol ozroq xato o'qiyotgan bo'lishimiz mumkin bilmaymiz qanaqa o'qilinar ekan man mankijur yoki mani xullas shu ikkita qo'mondonni gijgijlaganligida ayblagan uchalang bir bo'lib menga inqilob qilmoqchi bo'ldinglar degan haqiqatdan shunday bo'lgan endi chunki va shundan keyin turklarga nisbatan o'zgarib qoldi xalifa buni afshin ham sezdi yani xalifa o'zgardi unga nisbatan va mo'tasimni o'ldirib yubormoqchi bo'ldi mana qarang haligi it semirsa egasini qopar degandek shu mo'tasim olib keldi bularni o'zi qul bo'lib yuruvdi ular samarqandda buxoroda endi kuchayib olgandan keyin xalifa mo'tasini o'zini o'ldirib yubormoqchi bo'lgan chunki xalifa o'zi o'rgatgan uni ya'ni kim qarshi chiqsa o'ldirib bo haligi arablarda bir maqol men bu shogirdga otishni o'rgatsam bilagi kuchaygan kishi bo'lib olib o'zimni otdi keyin oxiri deydi haqiqatdan shunday bo'ladida otishni o'rgatasiz ozroq otishni o'rgangan kishi bo'lib o'zida otadi keyin hozir mana shunaqa bo'lyapti mo'tasim ularni kuchaytirsa endi mo'tasimni o'ldirmoqchi bo'lishyapti va mo'tasimni boshqa atrofidagi yaqin qo'mondonlarni ham zaharlab o'ldirib yubormoqchi bo'lgan degan kishi va o'zi esa armanistonga qochib ketmoqchi bo'lgan keyin baribir abbosiylar oilasi katta oilada va armanistondan hazar diyoriga qochaman degan hazar diyori hozirgi qirim o'lkalari checheniston dog'iston o'sha yerlar keyin chaqirtirganda yani sekin haligi afshinni chaqirtirib mo'tasim uni qamagan bilib qolganda uni shunga o'ziga suiqasd uyushtirayotganligini bu voqealarikki yuz yigirma beshinchi yillarda bo'ldi to'g'ri mo'tasim qutulib qoldi turklarni bunaqangi inqilobidan lekin mo'tasimdan keyin al vasih degani keladi alvasiq vasiqdan keyin mutavakkil degani keladi mutavakkilni turklar o'ldirib yuboradi oxiri ko'ryapsizmi baribir ana shunaqangi boshiga yetadi ular abbosiarnoxiri keyin da, davlatni egallab oladi turklar asli biz bilgan mana hozirgi shu turkiya davlati tashkil topishligi ham eng birinchi qadamlariga yetib keldik hozir biz mana turk davlati qayerdan tashkil topdi hozirgi turkiya davlati usmonlik imperiyasidan tashkil topdi to'g'rimi usmoniylar qayerdan kelib qoldi usmoniylar ham xuddi shu uslublarda kelgan mo'g'ul istilosidan bizni o'lkalardan mana sharqiy turkistonlardan qochib usmoniylar bir guruhi qabilalar ya'ni keyin mana shu hozirgi suriya 'alab mintaqalarini yaqinlariga kelib o'sha yerlardagi sultonlardan ularni safida jihod qilishlikni rumliklarga qarshi jihod qilishlikni so'rab o'sha yerlarda yashab keyin mana u orada abbosiylar xilofoti yiqilib ketgandan keyin saljuqiylar imperiyalari yiqilib ketgandan keyin bu bo'shliqdan foydalanib usmoniylar turib olgan qadimdan mana shu abbosiylar zamonidan boshlangan bo'lganda o'zi bunaqa narsa ho'p xullas bu voqealar mana shu uh, afshinni ya'ni qamaganligi hijriy ikki yuz yigirma beshinchi yilda bo'ldi va bu afshin qamoqda o'ldi hijriy ikki yuz yigirma oltinchi yilda har xil gaplar bor <laughs> o'ldirtirgan deyiladi uni mo'tasim o'zi o'lgan olloh biladi qanday o'lgan tabiiy qamoqda o'ldirtirib yuborish hech qanday ajab emas undan keyin uni o'g'li bor edi afshinni hasan ibn afshin degan mo'tasim shunda o'zining voliysi sarkardasi abdulloh ibn tohir degan kishiga maktub yozdi sen shu o'g'lini ham qo'lga ol buni degan hasan ibn afshinni ham chunki otasi o'ldi bu tinch turmaydi endi degan hiyla qilib qo'lga ol uni birdaniga haligi oldinga chaqirsang dabdurstdan u qo'rqib ketadi kelmaydi oldinga degan qochib ketadi aldab chaqir degan va abdulloh tohir motasimni sarkardasi bu ya'ni hasanni shunday qilib aldab chaqirgan sen meni oldimga kelgin men seni mashriqqa voliy qilaman xurosonga ge degan aldayapti yani nuib asad degan odam bo'lgan xurosonda nuhibn asad bilan mana shu afshinni o'g'li hasan ibn afshin o'rtasida tinmay janjal bo'lgan ikkalasi kelishmagan sarkarda abdulloh tohir aytganki shu nuhib asad da, seni dushmaningni xuroson o'lkalaridan olib tashlaymanda o'sha mashriq o'lkalariga seni voliy qilaman meni oldimga kel degan va nuh ham tinmay buyurardi o'zi yuqoridagi sarkarda abdulloh tohirga shu hasanni qamash kerak dedi ya'ni chunki uh, u uh, bilardida shunaqangiginasi uh, borligini shuningdek nuhga maktub yozdi abdulloh tohir seni oldingga mana yuqoridagi afshinni bolasi hasan boradi hozir degan ya'ni u uh, taxtdan tushishi kerakda xurosoni voliyligidan nuh o'rniga afshinni bolasi hasan o'tirishi kerak unga aytilingani ya'ni aslida esa u uh, qopqon uni qo'lga olish uchun hasan ibn afshinni ya'ni xullas nuhga aytdiki abdulhb tohir seni oldingga ana shu afshinni bolasi borganda sen uni qama kelgan joyda ushlab qama uni degan bu narsa ham yoqqan nuhga chunki nuh bilan hasan o'rtasida gina bor edi hasan afshin bu va'dalarga laqqa tushib meni xirosonga vodiy qilishar ekan deb mashriqqa bordi nuhdan haligi hokimiyatni olaman deb u tushishi kerakda endi unga aytilingani bo'yicha nuhni oldiga borgandan keyin nuh shu zahoti ushlab uni qamadi va abdullohim tohirga jo'natib yubordi qo'l oyog'iga kishan solib o'z o'zidan abdullohim tohir uni mo'tasimga jo'natib yuordin mo'tasim o'ldiradi tabiiyki uni otasidek qilib va bir abbosiylarni siyratida doim bir narsani takrorlayapmiz biz o'zlari aytgan buni agar bir sarkardalar abbosiylar yonida turib olib juda jonini berib xizmat qilayotganini ko'rishsa boshqa abbosiylarga qarshi o'sha boshqa abbosiylar aytganda ey sen biz abbosiylar degan kimniki agar ishlatsak oxirida uni so'yib yuboramiz degan shuni bil askarlarni abbosiylar xususan turk askarlarini xuddi hali aytganimizdek kalbasa zavotga qadar minib boriladigan eshak tarzda ishlatgan ya'ni o'zini davlatini tiklab olib keyn shu bilan yo'q qilib yuboravergan abu muslim xurosoniyi yo'qilb yuborishdi o'tdik mana bundan keyin mana abshinni yo'q qilib yuborshyapti uni bola chaqasini ham hammasi bu ularni siyratida o'tgan narsa lekin shunga qaramasdan ba'zi lagambardor odamlar ana shu abbosiylarni yoniga kirib hammani o'ldirib qonini to'kib ular menga katta bir nufuz bersa kerak deb o'ylab shuncha bir dunyo oxiratda o'ziga gunoh zimmasiga olgan shunday qilib afshin oilasi bilan yo'q bo'ldi mana turklar yani ho'p buni tafsiloti hali yana o'tamiz endi shunchaki bu hozir mo'tasim tarjima holda gapirilyapti mo'tasimni vafotini sababi hijoma qilgan hijoma qilganligidan keyin o'sha hijomasida bir kasallik yetganda unga shu sababdan vafot etgan yosh o'lgan aslida u qirq sakkiz yoshda vafot etgan endi odatda odam qirq sakkiz yoshda o'lmaydiku avvalgi zamonda endi hijomalar juda judayam bir e, tartibsiz bo'lgan biladi hamma shoxni qo'yib suurib uni shundan bir hijoma qilgan joyiga kasallik tushib o'shandan vafot etgan uning vafoti ikki yuz yigirma yettinchi hijriy yilda bo'ldi robiyl avval oyining uh, o'n, on yettinchisida yoshi Yaşı qirq sakkiz yoshda o'shanda va motasimni yana bir ayblaridan endi yuqorida aytganimiz mana shunga yetib keldik ayblaridan biri akasi ma'munga qur'on maxluq deyish fitnasida ergashdi endi yani o'zi aytsa maylidi deysiz o'zi aytib olloh Allah taolo o'zi javob beradi yo'q odamlarni ham majburlagan xalifa odam qiladiga ish qolmagandek hamma ulamolarni yig'ib terib mamunni siyratda aytdikku qanaqa qilib ulamolarni imom ahmadni qo'l oyog'iga kishan solib u kishi bilan qanchalarni ulamolarni qo'l oyog'iga kishan solib ma'mun o'zini oldiga chaqirtirayotgan joyida o'ldi shunga o'xshash mana bu ham shunday bo'lgan ya'ni motasima ma'munga ergashgan aslida ma'munni ana shunaqa o'lish paytida imom ahmad duo qilganlar ollohim bu banding bu ulamolaringga zulm qildi deganlar haq ahliga zulm qildi agar biz haq bo'lsak qur'on seni kaloming bo'lsa shu odamni zararini bizga kifoya qil deganlar ana shunday deb vasila qilganlar allohga imom ahmad qo'l oyoqlariga kishan solib olib ketilayotgan joyda shunday xabar yetib kelgan ma'mun o'ldi degan a aytganlar shunda alhamdulillah dedim allohga hamd bo'lsin dedim ya'ni bu azobdan qutulib qolganlarigagina emas bu fitna tugadi shu bilan deb o'ylaganlar lekin nay ko'z bilan ko'rilsinki undan keyin kelgan ma'mundan keyin kelgan mana mutasim ayni uni o'sha bittasi bo'lgan balki undan yomonroq ya'ni u ma'mun har holda imom ahmadni masalan daralab o'lgidek qilib savalashgacha bormadi shunchaki voliylariga buyurdi o'zi tergov qildi ammo mo'tasim e, urib imom ahmadni savolab shu darajada zulm qilgan bu haqida ibn kasir rahmiulloh bidoya nihoya kitobida keltirganlar buni o'qib o'tishimiz shart juda ko'p kerakli gaplar bor shuning uchun hozir kitobdan chiqib ibn kasir k bidoya nihoya kitobidagi o'sha sahifalarga qaraymiz ya'ni imom ahmadni sinalish imtihoni alohida bitta katta bob ajratgan kair rohmlloh bidonya kitobida shu masalaga chunki kerak juda ham ibratli masala bu ho'p aytadilar imom kasir hlloh imom ahmad avvalo mamun zamonida sinovdan o'tdilar uni o'tdik keyin mutasim zamonida sinovdan o'tdilar uni o'tyapmiz hozir mana mutasimdan keyin vosih degani keladi abbosiylar xalifasi uni ham zamonida sinovdan o'tadi imom ahmad uch halifani zamonida qarang ketma ket oxiri keyin to'rtinchisi mutavakil degani keladi u odam juda imom ahmadni e'zozlab ahli sunna bo'ladi u u uh, kishini hurmatini joyiga qo'yadi shunday qilib mana uchta xalifani zamonida sinaldilar sababi qur'on sababidan quron ollohni kalomi u maxluq emas degan fitna uchun shuncha sinovdan o'tdilar endi shu joyda shuni to'xtab bir narsaga tanbeh beraylik biz masalalarga ichma ich kirib ketaveryapmiz kerak chunki imom ahmadni sinovi qur'on maxluq demaslik sinovi bo'lgan sababi u vaqtlarda bundanda ahamiyatliroq boshqa bir jiddiy masala yo'q edi endi hozir bir odamlar keladida bu fitna o'lib ketdi alhamdulillah to'g'rimi qur'on mahluq emas degan fitna yo'q bo'lib ketdi alhamdulillah uni odamlar eshitoz tushunmaydi ham nima degan o'zi bu deydi endi sizni imtihoningiz qur'on mahluq deyish maxluq demaslik emas hamma zamonni o'zini imtihoni bo'ladi sizni imtihoningiz hozir islomni qaysi bir jabhasi yemirildi to'utlar uni yoki ana shunaqangi zolim podshohlar islomni qaysi jabhasiga shikast yetkazyapti ana shuni himoya qilib to'ldirish yamash sizni imtihoningiz hozir odamlar ko'pincha hozir saudiya hukumatida mana ana shunaqangi bir odamlar bo'ladi saudiya ulamolarida ham ko'pida shunaqangilar bo'ladi ha o'tib ketgan tarixdagi sinovlarni hozirgi zamonga ko'tarib yuradi u o'tib ketdi u u zamonni fitnasini qo'ying hozir ko'tarmaslik kerak uni va unda qahramonlik ko'rsatib kitob yozish yoki shuni ustida bir dars olib borish ham katta bir haqni ochib berish emas siz hozirgi zamonda yo'qolib ketayotgan narsalarni haqiqatni ochib bering ana shunda hozirgi zamonni imom ahmadi bo'lasiz qarang hayotga qaysi islomni jabhalari odamlar tomonidan yemirilyapti hukm masalalari bor hozirgi zamonda jihod masalasi hijrat masalasi ana shunga o'xshagan masalalar valo baro masalasi odamlarga mana tog'utlarni tanitish masalasi islomiy xalifalik haqida odamlarga tushunchali berish u faqat hizbitahi yoki boshqa bir toifani davosi emas u degan narsalarni tushuntirish odamlarga boshingizda kalta sinsa ham ana shu hozir sizni bizni imtihonimiz har qanday davatga chiqqan odamni yoki har qanday mo'min musulmonni imtihoni u sizni qur'on mahrud deyish yoki shunga o'xshagan mana yana aytamiz hozirgi zamonni imtihoni paypoqqa mast tortish emas yoki hozirgi zamonni imtihoni olloh ashdami yoki olloh yerdami unaqa narsa emas hozirgi zamonni imtihoni uni odamlar tushunmaydi ham va uni siz odamlarga hozir fitnani ochmasangiz shundoq ham o'zi odamlar ahli sunna al jamoa ya'ni mujmal iymoni bor alloh taologa uni ochib battar odamlarga hozir bu fitnani qo'zg'ab qo'yla xullas aytmoqchiman hamma zamonni o'zini fitnasi bor momad zamonida ana shu xalifalar mutasim undan avval ma'mun mutasimdan keyin esa vosiq ular mutazililik aqidasidan ta'sirlandi bunga sabab aytdik beshril marrisi degan bir mo'taziliy sabab bo'lgan va ahmad ibn abu duvad degan bir odam bor imom ahmad zamonida u ham ismi ahmad qarang ahmad ibn abu duad o'sha odam ham mutazili bo'lgan xalifa mutasimni asosan ana shu g'ij qur'on mahluq deyishga imom ahmadni darralatishga qamatishga hattoki o'ldirishga buyurgan saroy mulla bo'lgan u bir boshqa jihatdan qarasangiz hozirgi saroy mullalardan ming marta yaxshi bo'lgan axloqi masalan uni ahmadib abu uni sadaqalari xayri ehsoni ibodatlari hozirgi saroy mullalarga taqqoslash unga zulm bo'ladi lekin endi o'sha zamonni saroy mullasi bo'lgan baribi uhalifani yoniga kirib olib haq ulamolarga qarshi xalifani ilagan uni hozir mavzu asnosida aytamiz imom ahmad duobat qilganlar o'sha ahmad ibn abu ahmadollohim bu odam menga zulm qildi deganlar bu odamga meni kuchim yetmadi u ilm ma'rifat jihatdan emas xalifa motasimni oldida ilm ma'rifat jihatdan mot qilib tashlaganlar uni lekin kuch yo'q imom ahmadda xalifa u kishini tarafdori emas saroy mullani tarafdori halifa shuning uchun duo qilganlar ollohim agar qur'on seni kaloming bo'lsa ana shu ahmadim abu duad ahli bidat bo'lib senga kalomingga tuhmat qilayotgan bo'lsa ollohim uni terisiga qama deganlar terisiga qama va uni azoblab azoblab o'ldir deganlar kimdir aytishi mumkin axir imom ahmaddek odam shunday qilib qarg'ashi endi yaxshimi umom ahmadga oz muncha ozor <laughs> bermaganda bu odam keyin umom ahmad uni aslida ozor berganlarni ko'pini kechirib yuborganlar <laughs> ham lekin bu odamni ahli bidat bo'lib islomga zarar <laughs> bergani uchun ibrat bo'lsin deganlar duolar mustajab bo'lgan u kishini imom ahmadni ahmad ibn abu duat umrini oxirida yarmi badanini shol bo'lib o'lgan badanini yarmi hech narsani sezmas ekan badanini qolgan yarmiga esa pashsha qo'nsa ustiga tog' bo'lar ekan terisiga qamalgan haqiqatdan irib o'lgan irib umrini oxirida o'zi tan olab aytgan mali vali ahmad nimaga men ahmad bilan o'chakishdim a nimaga men ahmad bilan o'chakishdim ya'ni ahmad ibn hambal bilan imom ahmad bilan deb pushaymon bo'lib yig'lab yig'lab o'lgan endi bu ham baribir musulmon bo'lsa endi o'sha ahmad ibn ahmadua duotam ollohni bir rahmati unga ham o'sha jahannamga qolmasligi uchun va hatto ba'zi tushlar ko'rilingan tushda ko'rganlar bor ahmad ibn abu duat o'lgan kunida jahannam pishqirayotganini ko'rdik deyishgan nimaga pishqiryapti jahannam desa ahmad ibn abu duatni <töller> <Töller> kutyapti tamam, deyishgan ahmadni duolari uan va imom shofiy tush ko'rganlar çöller? tushlarida rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'rganlar hozir o'tamiz mana rasululloh sollallohu alayhi vasallam imom shofiyga aytganlar tushlarida ahmad ibn hambalga e, yo bu imom ahmad e, imom shofiy ko'rgan tushi emas boshqasi ekan hozir adashtirib yubordim xullas boshqa imom xotibil hat, bag'dodiy keltirganlar yahyol jalloh degan kishi tushda ko'rgan yahyol jallol degan kishi uni xotibl bag'dodiy keltirganlar tushida evet, aytadiki mana yani shu fitnalardan gangirab yurgan paytda qur'on mahluqmikan mahluq emasmikan yani kim haq kim nohaq deb yurganda ana shu kishi tush ko'rgan tushimda rasululloh sollallohu alayhi vassallamni ko'rdim deydi jomiy masjidda bir halqa bor ekan u halqada ahmad ibn hambal o'tirar ekanlar asxoblari bilan yana bir halqa bor ekan u halqada ahmad ibn abu duat o'tirar ekan ashoblari bilan u saroy mulla rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunda mana bu oyatni o'qidilar anom surasinin sakson to'qqizinchi oyati agar bu gaplarga mana ular kofir bo'layotgan bo'lsa dedilarda de qo'llari bilan ahmad ibn abu Duvatga qarab ishora qildilar keyin aytdilar yani oyat davomini o'qib rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Faqad biha biha bikafirin. Biz bu qur'onga bu gaplarga boshqa bir qavmlarni muvakkal qildik ular unga kofir bo'lmaydigan odamlar ular deb bu ham o'sha anom surasining 89 oyatini o'qidilar va keyin qo'llari bilan ahmad ibn hambal u kishining ahoblariga halqalariga ishora <laughs> qildilar <laughs> deganlar <laughs> mana bu tush payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam haqiqatdan tushga kirganlarida ulamolar <laughs> ko'rgan <laughs> tush bu haq tush ya'ni ikkita halqani ishora qilyaptilarda rasululloh sollallohu alayhi vasallam ahmad ibn abu dua halqasiga qarab agar bular kofir bo'lsa deyaptilar bu qur'onga ya'ni uni mahluq deb mana ular kofir bo'lmaydi deb imom halqasini ko'rsatyaptilar kofir bo'lmaydigan odamlarga topshirganmiz mana bu katta fazilat imom ahmadga rasululloh sallallohu alayhi vasallam guvohlik beryaptilar tushda bo'lsada lekin haq tush bu qur'on maxluq deyish kufur haqiqatdan ham aslida oyat anom surasinig sakson to'qqizinchi oyati rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'qigan oyatlari o'sha tushda bu boshqa odamlar haqida kelgan o'tgan ummatlar haqida kelgan yoki o'sha shu ummatni ichida ham mana qurash haqida kelgan kofir bo'lsa ham quraysh kofir bo'lmaydiganlar bor qur'on yerda qolmaydi hech qachon mana ergashgan qancha sahobalar bor lekin shu oyatdi rasululloh sallallohu alayhi vasallam imom ahmad va u kishini muqobilda turgan raqibi saroy mulla ahmad ibn abu duatga tushirdilar shu oyatni mana sen kofir bo'lsang ham bu odam kofir bo'lmaydi deganlar va o'sha ahmad ibn abu duatni o'layotgan paytida oxiri keyin ba'zi ulamolar uni oldiga kirib aytishgan biz seni oldinga sabr tilab duo qilish uchun yoki e, seni bir ziyoratingga kelmadik e, seni oldingga seni jasadingga qamagan allohga hamd aytish uchun keldik deyishgan ya'ni battar uni o'sha yarasiga şey, tuz sepib o'sha yerda uni ahmad ibn abu ibabuduoni ma'lumot qilib chiqib ketgan aytadilar imom ahmad bu azoblar qiyinchiliklarga e'tiborsiz edilar chunki u kishi o'zlarini haqlarida va o'zlariga o'xshagan kishilar haqlarida e, har qanday mo'min ya'ni sinalishligi haqida kelgan oyat hadislarni bilardilar shunday deb keyin mana sinov haqidagi oyat hadislarni keltirganlar bularni biz o'nda gapirganimiz uchun tashlab ketyapmiz va hattoki mana imom ahmad bir marta bir hadis u kishiga yetib keladi hadis

faqatgina qo'pol bo'lib ozor beruvchi bo'lib boradi sizlar ishni işte osonlashganini ko'rmaysizlar borgan sari qattiqlashadi deganlar qandayki ish sizlarga hozir bo'lsa undan keyin undan qattiqrog'i keladi deganlar shunda imom bag'oviy aytadilar ahmad ibn hambal mana shu hadisni rivoyat qilib ollohim rozina deb ovozlarini cho'zib cho'zib aytgan ekanlar allohim rozimiz rozimiz ya'ni qanchalik ana shunaqangi balolik kunlar qattiqlashaversada rozimiz deganlar mana shundan bilamizki demak ma'mun o'lganda bo'ldi hammasi yaxshi bo'lib ketadi deb birdaniga oson bo'lmasligini bilgan imom ahmad mamundan keyin mutasim kelganda ham mutasimdan keyin vasih kelganda ham osongina bu yaxshi bo'lib ketmasligini bilgan hattoki o'sha yaxshi bo'lib ketgan deyilgan mutavakkil kelganda ham u ham imom ahmadga baribir o'zi bilmagan holda ba'zi bir o'rinlarda ozor berib qo'ygan o'rnida o'tamiz hali maqsad mana shu rivoyatda nozir roziyalloh anhuni rivoyatlaridan hozirgi zamonda ham musulmonlarga aytish kerak imom ahmad hayotlarini xulosasi qilib aytgan bir gaplari bor qachon manmayerga shabada tegadi ko'ksimizga deyilgan jannatga birinchi qadamni qo'yganda deganlar yo'q ungacha hech narsani kutmang yaxshi bo'lib ketadi yaxshi bo'lmaydi mana hadisda aytilinyapti bu umidni uzish emas odamlardan baribir inson sinovni ichida imom bayhaqiy rivoyat qiladilar mana yuqorida ishora qilgan qissamizga endi keldik imom shofiyning shogirdi robiydan rivoyat qiladilar robiy aytadi imom shofiy meni bir kun misrdan bir maktub bilan ahmad ibn hambalga jo'natdi imom shofiy misrdalar ahmad ibn hambal bag'dodda bo'lganlar men ahmad ibn hambalni oldiga maktubni olib keldim bomdod namozidan endi chiqayotgan ekan ahmad ibn hambal maktubni tutqizdim ahmad ibn hambal aytdilar o'qidingmi maktubda nima borligini dedilar men aytdim yo'q o'qimadim dedim chunki imom shofiy omonat qilib berganda ahmadni o'zi de o'qisin degan keyin imom ahmad maktubni oldilarda o'qidilar o'qigan zahoti ko'zlari yoshlanib ketdi shunda men aytdim imom ahmadga robbiy aytyapti ya'ni ya abdullah nima bor ekan biz ham bilaylik nimaga yig'layapsiz degan shunda imom ahmad aytdilarki shofiy zikr qilyapti maktubida bular qarang bir biriga qanaqangi bir hurmatlik zotlar bo'lganda bir biriga odob bilan muomala qilgan yaxshi ko'rgan bir birini imom ahmad bilan imom shofiy katta imom ekanlar yaxshi yani ko'rgan bir birini hattoki imom amad aytganlarku imom shofiyni o'g'liga otang olti kishini biri har namozda men duo qilaman har kuni ularni yani deganlar shunday bir biriga muhabbati bo'lgan xullas imom shofiy mana shu maktubida aytyapti ekanki u kishi tushlarida rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'rbdilar om shofiy ya'ni rasululloh imom shofiyga aytibdilar sen abu abdullah ibn hambalga maktub yoz deganlar subhanalloh va unga mendan salom yetkaz deganlar ajib endi savol shu yerda qarang nimaga rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlari ahmad ibn hambal tushlariga kirmaganlar ko'pincha mana shunaqa bo'ladi masalan siz o'ziz bir narsani o'ziz tushizda ko'rmaysizda boshqa bir odam sizni bir narsa bo'lib ko'rganligi e, e, holatda bir yaxshi holatda tushiga kiradi ki nimaga o'zizni tushiga kirmaydi shu siz boshqani tushiga bir yaxshi holatda kirasiz sabab olloh o'sha paytda ana shu odamni fazilatini odamlarga tanitishni istaydi agar siz o'ziz haqingizda o'ziz yaxshi tush ko'rsangiz birovga aytgan taqdiringizda ham odamlar kuladi bu o'ziga o'zi bino qo'yib yurgan shekillida tushiga ham kirib chiqibdi deydi o'ziga bino qo'yishi shu uchun olloh shunaqa paytda insonni fazlini tanitish uchun shu fazilatli tushlarni odatda o'ziga ko'rsatmaydi boshqa birovga ko'rsatadi <laughs> u haqidagi tushni buni rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar ruyal hasana aytganlarmo'min o'zi ko'radi <laughs> yoki <laughs> mo'minga ko'riladi <laughs> boshqa bir kishi tomonidan deganlar bu hikmati bir hikmati shu demoqchiman imom ahmadni fazlini tanitish uchun bu imom shofiyni tushga rasululloh sallollohu alayhi vasallam kiryaptilar o'zlarini imom ahmad uchun emas demak bu yerda tan berganlarda imom shofiy ham imom ahmadga va mendan salom yetqiz deyaptilar qarang rasululloh sollallohu alayhi vasallam ahmad i hammalga ismlari bilan aytganlar endi mana shundan bilasizki haligi oyat bor amal qilinglar amalinglarni olloh va rasuli ko'radi Yani, hazır, bana, va mo'minlar ko'radi deyilgan biz hozir mana nima qilayotganimizni hammasini endi ko'rib turadi emas olloh ko'rsatadi rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ko'rsatadi va bizdan avval bu yo'lni bosib o'tganlarga ko'rsatadi mana mana shu odamlar ham sizlarni orqanglardan kelyapti deb yaxshi bo'lsak yaxshiliklarni yomonlik bo'lsa yomonliklarni xullas bu narsa bir ibrat insonga ya'ni qilayotgan amalini hech kim insonni bir baho bermasa hech kim meni amalimni baho bermayapti deb o'ylamaslik kerak bilmaysiz ehtimol olloh shunday farishtalarga ko'rsatib o'tirgan bo'lishi mumkin payg'ambarlarga ko'rsatib o'tirgan bo'lishligi mumkin shahidlarga ulamolarga ko'rsatib turgan bo'lishligi mumkin bu bilib bo'lmaydi bu narsani xullas tushga qaytamiz shunday qilib rasululloh sallollohu alayhi vasallam aytdilar ahmad ibn hambalga mendan salom yo'lladilar imom shofiyga va unga aytgin sen sinalasan ya'ni imom ahmad bo'lish uchun shunchaki ilm o'qib imom ahmad bo'linmaydi biz doim aytamiz shu narsani imom ahmadga o'xshab hadis yodlaganlar minglab ulamolar bo'lgan yuzlab ham emas minglab imom shofiyga o'xshagan usulchi ulamolar imom abu hanifaga o'xshagan qiyos yoki istihodchi ulamolar minglab bo'lgan ular imom bo'lish bunaqangi ilm bilan bo'lmaydi imom bo'lish ana shunaqangi imtihon bilan bo'ladi bunga bitta dalil ibrohim alayhissalom alloh subhana taolo u kishiga nima men seni odamlarga imom qilaman dedi nima bo'lib imom bo'ldilar u kishia ibrohimb ibrohim alayhissalomni olloh qancha imtihonlar qildi bolalarini so'yishgacha bordilar ana shuncha imtihon bilan imom bo'ldilar ana shuning uchun mana rasululloh alayhi vasallam aytyaptilar sen sinalasan va qur'on maxluq deyishga chaqirilasan sen javob qilma bularga deganlar axir kimdir aytishligi mumkin mana shunaqa paytda biz shariatga ergashamizmi tushga ergashamizmi shariatga ergashsak ko'p ulamolar shariatda haligi ikroh degan narsani olib e, majburlikni uzr qilib haqiqatdan ularni ham endi tushunsa bo'ladi haqqi bor yani, inson majburligida qur'on maxluq deyish na tursin olloh yo'q deb yuborishligiga ham unga ijozat berilgan payg'ambarni so'ksa ham kofir bo'lmaydi illa man ukrih deyiladiku qur'onda mana qalbi xotirjam bo'lib tursa bo'ldi iymonga kofir bo'lmaydi odam lekin kimdir turishi kerak kimdir hamma yo'q bo'lib ketishligi tun bo'lib u yaxshi emas olloh chiqarib qo'yar ekan ana shunaqangi matonatli odamlarni va shunaqangi tushlar bilan deysizmi mana olloh quvvatlab turar ekan u odamlarni kimdir turish kerakda bitta bir urug'likka qolish kerak odam ana shu tog' bo'lib to'sib turishi kerak shu fitnani oldini olib ya'ni mana alloh shu narsani imom imomama nasib qilgan ularga javob qilma deyaptilar shar'an olib qarasak aslida hozir javob qilinishi joiz lekin ruxsat bor yo'g'i rasululloh sollallohu alayhi vasallam imom amadga azimatni olish deb buyuryaptilar olma ruxsatni javob qilma ularga ya'ni majburlikni boshqani bahona qil katta katta ulamolar man yahyab manga o'xshaganlar majburlikni bahona qilib quron mahluq deb yuborganlar uzri bor <laughs> ularni ayblamaymiz ham hech qanaqa madiniydek katta katta zotlar lekin rasululloh sollallohu alayhi vasallam imom ahma aytyaptilarki tujibhum ularga javob qilma deganlar <laughs> ana shunda turib bersang deyaptilar <laughs> qarang shu imtihonga turib bersang ilmingni olloh qiyomat kunigacha ko'tarib qo'yadi deganlar ana bu tush voqelik buni bugun tasdiqlayapti mana ahmad ibn hambal rahmaulloh to'rtta mazhabni biri va eng buyuki boshqa imomlarni hech qanday haqoratlamasakda lekin aslida to'rtala mazhab ichidan eng buyuki hambaliy mazhabi chunki hadisga asoslangan mazhab va qur'onga asoslangan mazhab boshqalar nimaga asoslangan deydi ha boshqalari ham qur'on hadisga asoslangan lekin ko'p o'zlarini istihodlari bor boshqa mazhablarni ammo imom ahmad mazhablari bo'lsa mana haromayn mazhabi man yani tu yani bu makka madina mazhabi shu mintaqalar endi mana eng muborak joylar shu mazhabni lozim tutgan mana qarang bejizga emas olloh u kishini ilmini shunday ko'tarib qo'yganligi ana shunda imom ahmad yig'lab yuborganlarda endi bu haqiqatdan odamni yig'latib yuboradigan bu ta'sirlantiradigan bashoratda bu shunda bu xabarni olib kelgan robiy aytadilar bashoratni suyunchisini bering dedim imom ahmadga qarab haqiqiy bashoratda endi suyunchi bering menga degan aslida imom robiy ham katta olimlardan u kishi suyunchi deganda bir konfetga yoki boshqa shokoladga unaqa narsaga tamaa qilmagan suyunchi deganda imom ahmad unga ham u kishiga ham nimadir bir fazilat bersin deb bir umid qilgan tabarruk olishni u kishidan baraka olishni istagan mana shunda aytyaptilar mana imom ahmad o'sha terisiga tiyib turgan kiyimini yechib berdi menga suyunchi qilib bu sunnatda bor narsada suyunchi bo'lgan paytda nimadir berish kerak odamga suyunchi olib kelgan odamga xushxabar olib kelgan odamga suyunchi berish kerak o'sha terlariga tiyib turgan ya'ni kiyib turgan kiyimlarini menga berdilar barakat yani, ulamolarni barakat qilishlikni ba'zi ulamolar ruxsat bergan to'g'ri ba'zi ulamolar buni rasulullohga xos deydi lekin imom navaiy ibn hajarga o'xshagan ulamolar mana bu yerda hozir imom shofiydek imom ahmaddek ulamolar mana siyratda kelyapti ulamolarni barokat qilishlikni kiygan kiyimini kiyish yuqsin yuqsin deydiku o'zimizda ya'ni, yani ana shu e, narsa mana joiz deb ruxsat bergan ulamolar faqat endi o'sha shirk darajasiga borib ketmasligi kerak u shunday qilib moha menga kiyimini berdilar men shofiyni oldiga qaytib keldim shofiyga xabar qildim mana e shunaqa shunaqa bo'ldi kiyimini berdi menga tabarruk qildim deganda shunda shofiy aytganlar men seni qo'rqitmoqchi emasmanku ya'ni xafa qilmoqchi emasmanku deganlar lekin shu kiyimni bir suv bilan ho'llagin menga ham ber shuni deganlar men ham bir tavarruk qiliy shu kiyimni deganlar subhanalloh mana qarang umuman ko'nglida imom ahmadga nisbatan gina kuyunchoqlik hasad qo'zib ketish nimaga imom ahmadga bunaqangi katta fazilat berilyapti menga berilmayapti degan narsa umuman yo'q aksincha o'zini oddiy bir imom ahmadni shogirdidek qilib qarang asli ustozidek imom shofiy imom ahmadni lekin o'zini uni shogirdidek tutib o'zini <usun> shogirdi robiyga aytyaptiki imom shofiy kiyimni yech bir namla menham bir kiy uni degan namla deganini sababi imom ahmadni badaniga teggan namlik men ham badanimga tegsin degan chunki rasululloh sollallohu alayhi vasallam tushga kirib imom shofiyni imom ahmadni eslayaptilarda hozir imom shofiy bu yerda bir xizmatkordek bo'lib qoldilar qarang imom ahmadga elchidek bo'lib qoldilar ya'ni demak fazilat haqiqatdan imom ahmadniki shunda imom shofiy mana hech qanday hasad qilmasdan ko'nglida gina qilmasdan u kishini kiyimlarini tabarruk qilyapti hattoki bular tarixda qolgan bekor emas mana ana shunaqangi ko'ngli ochiq odamlar bo'lgan bir biriga gina qilmaydigan hammasi imomlar shofiy abu ham rohullohni ham o'tdik qanaqangi sinovlardan o'tdi u kishi ham ahmad ibn ham ham xuddi shunday imom molik ham xuddi shunday bo'lgan ho'p endi bundan keyin mana imom ahmadni motasimni oldiga olib borib o'sha saroy mullalari bilan bahs qildirishligi mo'tasim saroy mullalar imom ahmadni o'ldirishga buyurishligi havorij deb hukm chiqarib bergani takfirchi deb hukm chiqarib berganligi bular juda judayam kerak chunki hozir ko'ramiz buni ertaga darsda o'qisak shu hozirgi zamondagi gaplarni ayni o'zi hozirgi zamondagi saroy mullalar nima desa o'sha zamondagi saroy mullalar ham xalifalarga xuddi shu gaplarni gapirgan imom madga qarab sizni bu kofir deydi sizga qo'ysa bu davlatni egallamoqchi bunga qo'yib bersa degan gaplar bilan u kishini darralatishgan bu narsalar juda muhim shuning uchun inshaalloh buni keyingi darsda yana ana shu mamun mutasim oldiga imom ahmadni olib borilib tergov qilinishligi keyin darralanishligi hodisalaridan davom ettiramiz allohu alam